bu nima qilyapsizlar opa? Uvol qilmanglar bu shoptonlarni. Buncha shoptonlar aka, Nodirbek aka, nima uvol qilib yuryapsizlar aka shoptonlarni? Hozirgi holat hech qanaqangi uvol emas, balki mevani sifatini va kalibrini oshirishga qaratilgan eng asosiy tadbirlardan bittasi. Mevalar mana shunaqangi razmeriga kelganda yagonalab chiqiladi. Har 10 santimetrda yoki 12 santimetrda bittada mana ko'rishingiz mumkin meva qo'yib. Shunda kalibri ham 60 plus, sifatlari nihoyatda chiroyli shaklda chiqadi meva. Shoptonlar sortda eng birinchi pishadigan anjir shoptoni. Shunday. Tikli. Shunday. Ichoqlarini ichida. Ichoqlar ichida. Bu juda ham zo'r shopton ekan, chidamliligi aka. Chidamliligi jihatdan ham, transportabiligi ham nihoyatda yaxshi. To'g'rida ham samolyotda ham yaxshi sifatini yo'qotmay yetib boradi. Ha. Bittadan lak bosib qo'yinglar, aynan bog'laringda hosil xuddi mana shu holatda bo'lsa, hozirgi kunda mana vujullab hosil olgan bo'lsa, yaqinroq olib kelib ko'rsating. Buni sizlar albatta toqalab 10 sm, mana 4 barmoq, 5 barmoqqa qo'yib chiqishlaring shart. Sifatli jahon bozoriga eksport qilaman degan odamlarga albatta tavsiya etib qolamiz.